Kim bilibdi deysiz, insonni soqolni shunchalar baquvvat bo'ladi deb. 2013-yil 26-iyun kuni Antamas Kantermas degan inson soqoli bilan 63 kilogrammlik qizni ko'tarib Ginnesslar rekord kitobiga kirishga muvaffaq bo'lgan. Albatta, bunoqa rekord dunyoda kamdan-kam o'rnatiladi. Alabama shtatida istiqomat qiluvchi Chatfield degan inson saqich chaynab undan rekord darajasidagi pufakni hosil qildi. Chatfield qo'llarini yordamsiz, og'zi yordamida saqichni 50 cm kattalikdagi pufakka aylantirdi. Shunday qilib 2004-yil 24-aprel kuni u dunyodagi eng katta saqichdan pufak hosil qilgan inson deya Ginnesslar rekord kitobiga kiritildi. Italiyada istiqomat qiluvchi Salvia Saboy degan inson 2012-yil 27-dekabr kuni 1 daqiqada 100ga 51 dona prishevka, ya'ni qistirg'ichlarni qistirib dunyo rekordini o'rnatdi. Bu rekord qanchalar g'ayritabiiy ko'rinmasin, lekin uni rekordini yangilayman degan insonlar ham topildi. Lekin Salvia Saboyni o'rnatgan rekordini u insonlarni hech biri yangilay olmadi. 2013-yilning 20-iyunida Los-Anjelesda bo'lib o'tgan Ginnesslar rekord musobaqasida Nensi Zifker degan qiz oyoq yordamida kamondan o'q uzib eng uzoq masofaga yetkazdi. Uning oyoq yordamida otgan kamon o'qi 6 metr uzoqlikdan oshdi va shu kunni o'zidayoq u Ginnesslar rekord kitobiga kiritildi. Kiyevda istiqomat qiluvchi Olga Yashuk degan qiz deyarli 15 soniyada 3 dona tarvuzni oyoqlar yordamida qisib yoradi va u dunyo rekordini o'rnatadi. Ushbu rekord 2014-yilda o'rnatilgan edi. Amerikada istiqomat qiluvchi Joel Vell degan inson 2008-yilda rezina lentalari yordamida dunyodagi eng katta rezina sharini yasaydi. Rezina sharini og'irligi 4.97 kg tashkil etardi. Bu haqiqatdan ham juda mashaqqatli ish bo'lib, hamma inson ham bunaqa sharni yasay olmasdi. Shunday qilib Joel Vellni 2008-yil 13-noyabr kuni dunyodagi eng katta rezina sharini yasagan inson deya Ginnesslar rekord kitobiga kirgizishadi. 2007-yil 30-iyul kuni Scott Murphy degan inson 30 santimetrlik skavorodkani qo'llari yordamida 30 sekundda buklab tashagan. Bukilgan skavorodka esa 17 santimetr bo'lib qolgan. Shunday qilib Scott Murphy dunyo rekordini o'rnatgan. 2007-yilda Sam Uyuklin degan inson bir oyoqli velosipedda bir kunda 453 km masofani bosib o'tib dunyo rekordini o'rnatgan. Bu rekordni o'rnatish unga qanchalar qiyin bo'lmasin, lekin u buni uddasidan chiqqan. Belgiyada istiqomat qiluvchi Jeffa Van Dika degan inson 2008-yil 24-aprel kuni Brextada bo'lib o'tayotgan Uniza shousida 227 dona futbolkani kiyib dunyo rekordini o'rnatadi. Albatta, futbolkalarni kiyishda unga ko'maklashishadi. Shunday qilib Jeffa bir vaqtning o'zida dunyodagi eng ko'p futbolka kiygan inson deya Ginnesslar rekord kitobiga kiritiladi. Va nihoyat sizga eng qiziqarli Ginnesslar rekordidan bittasini aytish vaqti keldi. Suratda ko'rib turgan insoningiz ismi Ashirta Furman. U beyzbol tayoqchasini 1 milgacha barmog'ida yiqitmay olib borgan birinchi inson deya Ginnesslar rekord kitobiga kiritilgan. Lekin bu Ashirtni birinchi rekord emas. U 551 marotaba har xil qiziqarli Ginnesslar rekordini o'rnatgan. Uni o'rnatgan rekordlarni har bir inson qila olishi mumkin. Lekin u birinchi o'ylab topadi-yu, sharta borib Ginnesslar rekordini o'rnatib tashlaydi. Ko'rib turgan ingizdek Ginnesslar rekord kitobiga kirish unchalik qiyin emas ekan.